Assalomu alaykum. Mahalla telekanalida COVID-19ga bag'ishlangan jonli efirdagi ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Eslatib o'tamiz, dushanbadan juma kuniga qadar har kuni soat 17:00 da koronavirus bilan bog'liq o'zingizdagi holatlar, jarayonlar haqida savollaringiz, murojaatlaringiz bo'lsa, bizga yo'llashingiz mumkin. Manzilimiz ko'rsatuvimiz davomida ekraningizda e'lon qilib boriladi, Telegramdagi manzilimiz. Biz har kuni mutaxassislarni taklif etgan holda, tibbiyot mutaxassislarini taklif etgan holda sizning savollaringizga, murojaatlaringizga javob olishga harakat qilamiz. Demak, bugungi mehmonimiz Toshkent tibbiyot akademiyasi ovqatlanish gigiyenasi kafedrasi professori, tibbiyot fanlari doktori Guli Shayxova. Guli opa, xush kelibsiz. Tomoshabinlarimizga eslatib o'tmoqchiman, bugungi bizga yubormoqchi bo'lgan, bizga yo'naltiradigan savollaringizni asosan ovqatlanish gigiyenasi bilan bog'liq va mana shu holatda, koronavirus holatida, pandemiya holatida ovqatlanish bilan bog'liq savollar bo'lsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Guli opa, ovqatlanish bo'yicha mutaxassis bo'lganliklari uchun boshqa yo'nalishdagi savollar bo'lsa, ularga ham atroflicha javob berishga harakat qilamiz yoki nima uchun javob bermaganimizni yoki keyinga qoldirilgan savollarni ham albatta eslatib o'tamiz. Guli opa, suhbatga o'tishdan oldin, mana tomoshabinlarimizdan keladigan savollarga o'tishdan oldin men sizga umumiy bir savol bermoqchiman. Bugungi holat, bugungi pandemiya, karantin holati haqida bermoqchiman. Bugun endi koronavirusga baho berishdi. Har kuni televizorda gapiryapmiz, ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlarda hamma o'zini fikrini bildiryapti. Hamma o'zidan o'tgan holatlar, koronavirusda men mana bunday bo'ldim, qo'shnim yoki tanishim mana bunday bo'ldi degan fikrlarni bildiryapti-yu, lekin bunga hamma yechim berib, hamma umumiy xulosaga, umumiy fikrga kela olmayapti. Sababiki, masalan, koronavirus bilan kasallangan 70 yoshli yoki 80 yoshli ayol yoki erkak tuzalib chiqqanini ham ko'ryapmiz yoki 25 yoshli 30 yoshli navqiron yigitlar koronavirus qurboni bo'lganini ham ko'ryapmiz. Bu haqda ko'p gapirilyapti, lekin koronavirusga umuman baho berish chegaralari belgilanmayapti. Baho berish chegaralarini mana shu holatlar ham buzib tashlayapti-da. Birinchidan assalomu alaykum. Har biringizga sog'lik tilagan holatda man o'zim fikrlarimni bayon etmoqchi edim. Albatta, bu koronavirus, COVID-19 hozir butun dunyo bo'yicha katta muammolardan biri ekan. Bizning respublikamizda ham, ayniqsa biz shifokorlar bunga juda katta ahamiyat berib qarab turibmiz va kuzatib bormoqdamiz. Xuddi siz aytganingizdek, kuzatganimizda birinchi qaysi insonlarda ko'proq uchramoqda va qaysi birida og'ir uchramoqda, qaysi birida yengil, qaysi biri chiqib ketmoqda shu kasaldan tez. Albatta, bu borada juda fikrlar ko'p. Har bitta insonni o'zini salomatligi bor, individual deymiz. Har bitta insonni o'zining dunyoqarashi bor va har bir insonni o'zini mana shu kasallikka qanday holatda qarashiga ham bog'liq. Bilasizmi, bu hammasi omillar. Mana shu omillarga qarab biz ko'pincha tushuntirishlarni boramiz. Birinchidan, har birimiz qanday yoshda bo'lishdan qat'iy nazar, oilada shunday qo'shimiz kerakki, bu kasallikdan biz chiqib ketamiz, Xudo xolasa. Lekin albatta, bu chiqib ketish uchun biz hamma qonun qoidalariga amal qilishimiz kerak. Bu butun dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan berilayotgan qonun va hamma dunyoda bu talab qilinayotgan qonun. Shunga biz juda amal qilishimiz kerak. Chunki bu kasallikdan chiqib ketish shuni taqozo etadi. Birinchidan, har kuni maskalarda yurish, bu maskalarni har ikki soatda yengilab turish, hamma vaqt qo'lni sovunlab turish, ham ko'chadan kirib keldingiz, ishdan keldingiz, ovqat yeyishdan oldin va boshqa holatlarda, bozorlarga borganda albatta perchatkalarda yurish va oraliqni saqlash. Buni har bir inson qaysi yoshdan qat'iy nazar bunga amal qilishi kerak. Chunki mana kichik yoshda ham, o'rta yoshda ham, yuqori yoshda ham uni ko'rib turibmiz. Men bir nechta mana shu kasalliklar bo'yicha, ovqatlanish bo'yicha insonlar bilan muloqotda bo'lganimda shunga amin bo'ldimki, agar shunga to'g'ri rioya qilishsa, undan tashqari doimiy o'zimni shifokor bilan murojaat qilib, o'shalarni iste'mol qilib tursa, antiviruslar albatta, va undan tashqari o'zini sog'lomman deb qarab tursa, immunitetini yuqori qilib tursa, kundalik hayotiga ahamiyat berib tursa, sog'lom turmush tarziga rioya qilsa va albatta bular ichida ovqatlanish qonun qoidasiga rioya qilsa, bu inson bu kasallikdan tez chiqib ketadi. Agar uchragan holatda ham tez chiqib ketadi. Uchramagan holatda mana shu holatlar yaxshi ketadi. Balkim vaqt keladi. Mana vaksina kelib qolar, Xudo xolasa. Prezidentimiz bizga aytganlar. Birinchi bu yurtimga, aholimga sotib olaman deb. Ularni biz qabul qilsak, bu kasaldan umuman chiqib ketamiz, Xudo xolasa.
Харбунза шунге амин кабылшымза керек, вашу ойчы яшашымза керек. Мана шу оқатланыш хақыда, оқатланыш рационыге тоғыр амал қысы чықып етамыз деяпсіз. Біз сізді көп тавсияларыңызды ештігеміз телевизорда, омай бақыт бастыларда, масалан, маусум білен бағылық, яки қандайдыр кәсәліклер, юқымды кәсәліклер білен бағылық тавсияларыңызды ештігеміз. Мана шу, коронавирус білен бағылық қалаттайым тавсиялар берсеңіз. Коронавируске чалынмаслик үчін оқатланыш миёры қанақа болады. Немалар еп тұрыш керек, масалан, оқаттайым етарлі болмаген бар артықчасы бар, тоғырмы? Немалар еш керек, қанақа оқатланыш миёрлары қандай болады? Чалынмаслик үчін. Дүрем тоғыр савал бердіз. Бұ борада ман, мұна шу касалик пайда болгеннан башлап, оқатланышны органышке кеткеніз. Бұ борада ман, ахолымызда үчін жүді кәтті, иммунитетін ашырады ген мақсулатылар, мұна китапчасын чықардым, қозыр ахолыге тарқат мұқтамыза. Қандай олсақ болады? Бұ ахолы қайырда танышса болады? Бұ Енді біласын, бірінші мана шоу қатланышты қар бірінсон ұзыны иммунитетін үйқорлаштырыш керей. Мана қозы қам оқты кәпіріп тұрылыпты. Иммунтанашылар, иммунитеті үйқоры мұ, қанақа. Бірінші текшішімізді керей шоуна деп тұры мұ. Демек шынақы екен бізді иммунитетімізді үйқор қылшымыз керей. А иммунитетін үйқор қылшы үшін бізді солым тұрмыш тарзы. Еж өді кетті амал қылшымызды керей. Солым тұрмыш тарзыды бірінші дойми харакет, шахси гигиена, ва солым оқатланыш. Мына соғылым оқатланышты, бізді оқатланышны түрлері жүді көп, оқатланыш мақсылатлары жүді көп. Мына шо оқатланыш мақсылатлардан қайыз мақсылатларымызды тәвсе етамызды. Бұны білішімізді керей, біріншіден витамин С-ге бой болген мақсылатлар, чүнкі витамин С-ге бой болген мақсылатлар иммунитетін қорылаштырады, бірінші мақсылат қызапланады. Икінші, оқсылылар, мына шо, нұмасак болады, антитела, танашаларыны. Құжайрыларды көпайтырып берады ең мақсылатлар, дойым организмны ташқарыдан қымайық тұрады ең. Мұнан ташқары витамин А, витамин Е, витамин Д. Бұ үтшілі мақсылатқа бой бүген мақсылатлар, фитонцитлар ғұрухы ва көкәтілер. Бұлар организмны қама вақты вируслардан, микроблардан тозылап тұрады. Мұнан шүнге бой мақсылатлар бұзаны организмізге кір барыш керей. Хош бұ қандай мақсылатлар? Бірінші бізді оқсылардан башлаймыз, бізге ең керейлі мақсылат оқсыл. Әгер бір хафта давам дейтсек, оқсылар қызыл көшті, баранды көшіларыды, сүт мақсылатларыды, тұхымды, оның ташқары ұсымлик мақсылатлары, дүкәкілік мақсылатларды, яңғақты бор, құрмас, құрын, бұларыны соны жүді көп. Лекмішілеріні бізді біліп-біліп, бір хафта давамыды бөліп-бөліп стымал қыршымызды керей. Масалан, қызыл көш деймізді, өтіқші стымал қыла алмаймызды, хафтада 2 матты қойшымызды керей 100 грамм. Құдышынақа баранды көштерлеріні, тұхымны бір күн, бір күн. Масалан, хафтада 3 матты тұхым. Көпінші суыда пішірілген тұхым ерталап күчөйге жүнем яқшы боларады. Васулі мақсылатлар. Бұларыны тәркебідегі оқсылылар, демек, мұна шу құжайрыларды антителатанычыларыны көпайтышта ердан берады. Организмны бұл құжайрылар вируслардан сақлейді, қымай қылады. Жүзімізді керей, оның ташқар оқсырларының пайдасы жүді кетті, қымайы бастайын берады, күч қуатын берады, қама моддалмашын бошқары барады, оның вазифасы жүді кетті. Демек, мана шу мақсулаттағы мақсулатлар, оқсылғы бой, бізге қар күні кіріп барыш керей организмізге. Енді құдышынақа витамин С дедік, яғни аскарбин кислотасыға бой болген мақсулатлар, бұлар көкәтлер, олма, қызыл болгарский дейміз, көкіям, қызылиям, тағым қайсы мақсылатлар, қызыл сабызы, ұмагенді қом қолаттайге қан мақсылатлар. Әлбәтті шырын болмаген мақсылатлар. Үнге қамет бершімізді керей, мұны қозыр күнді бізді ксебройдан башланады қобақ. Қобақ қар күні бізді бұрш керей, рационымызды, столымызды. Қобақыны пішкен қолаттайым, қом қолаттайым, екі сомса, Манты қылыш мүмкен тұрын. Қарқыл тұрлары? Қарқыл тұрынырлы қоғақ болыш керей. Бұ витамин С-ге, қама витаминлерге бой болген мақсылатлардан бірі қысапланады. Оны пустиям, ішідегі мағызы қам, данаги қам. Үшін қоғадан жүдді кейін фойдаланшымызды керей. Яны қозыргі сен октябр ойдан, то апрель ой кече. Язды қоғы бұмейді, айнықсы қыш, күз фасылларады бұ бізге жүдейім керей. Кейінгі мақсылатларымызды дейттікі витамин А, Е, Д. Мұна шу витаминлар бойычы қазыр жүді көп, әгер ахамет берсейіз, ішіне ой тармақтыларды қам язып орылмақты.
Biz oldindan o'zi taradik, ko'p haqda gapiradik, ijtimoiy tarmoqlarda ularga ko'proq ahamiyat berilishini aholidan so'rab turibdi. Nima uchun? Chunki bu mahsulotlar hammasi fitonsidlar guruhiga kiradi. Organizm viruslardan va tozalaydi bakteriyalardan, mikroblardan va ortiqcha mahsulotlarni, shlaklar, toksinlarni chiqarib yuborishda ishtirok etadi. Undan tashqari ular semirishni ham oldini oladi. Demak, semirish oldin ekan yurak-qon tomir tizimi kasal holati ham bo'lmaydi. Qand diabeti kasalliklarini ham oldini oladi. Vitamin A bu qizil sariq mahsulotlar. Masalan, qizil sabzi, qizil bulg'or, bulg'or deymiz, yoki qizil malina. Qizil qulupnay, xo'z qulupnayimiz yo'q, malina bor, lekin undan tashqari qizil mahsulotlar, ko'katlar ham ular tarkibiga kiradi. Bularning tarkibida mana undan tashqari bizda bu mahsulotlar hozir yetgandek vazifalarini bajaradi. Endi sink undan tashqari mineral elementi bor. Bu sink yong'oqda bor. Biz har kuni kundalikda 4-5 ta yong'oq yeyishimiz kerak. Yoniga 4-5 dona magaz qo'shsak juda ham yaxshi bo'lar edi. Yong'oq nima uchun? Bu omega 6, 3, 4, 5, 6 hammasi bor. Yog'i bu birinchidan, demak, antioksidant organizmdan tozalab turadi, tashqariga kelayotgan haligi viruslardan. Ikkinchidan bu mahsulot yong'oq asab sistemasini yaxshi qiladi, miya faoliyatiga ta'sir ko'rsatadi, aqliy va jismoniy faoliyatni kuchaytiradi. Shuning uchun ham hamma vaqt yong'oqni 4-5 dona iste'mol qilishimiz kerak. Kunduzgi ertalabki choyda mumkin, tolma choyda ham mumkin, ikkinchi choyda ham mumkin, lekin yong'oq bizda bo'lishi kerak. Bizani stolimizda, ratsionda. Tushunarli. Hozir Telegramdagi ijtimoiy tarmoqdagi manzilimizga kelayotgan savollarni hozir qarab turman. Aynan siz sizning sohangizga bog'liq bir savol keldi. Undan oldin Zikriyaxon ismli yurtdoshimizga yuzlanmoqchiman. Zikriyaxon, hozir biz sizning savolingizni e'lon qilmasak-da, ayni vaqtda sizning savolingizga javob berib o'tildi. Umarali ismli yurtdoshimiz savol beraylar. Assalomu alaykum. Meni asalarim bor. Internetda ijtimoiy tarmoqlarda asalarining zahri koronavirusga foydasi bor deyishyapti. Bu qanchalik haqiqat deyapti? Umuganda asal bizga kerakli mahsulot, lekin asal uglevodga boy shirin mahsulot. Asal tarkibida uglevoddan boshqa hech narsa yo'q. Hech qanaqa mineral modda ham yo'q, vitaminlar ham yo'q. Asalar zahr haqida ham gap ketyapti. U faqat bizga quvvat beradi. Endi uni zahri, masalan, kerakli bizga foydasi tegadi desak, bir kunda bitta choy qoshiqdan oshirishimiz kerak. Buni masalan ertalab tvorog bor-ku, shu tvorogga bitta choy qoshiq to'ldirib qilishimiz mumkin. Yoki nonga sariyosini asal qilib iste'mol qilishimiz mumkin. U ham mana shu 4-5 grammdan oshib ketmasligi kerak. Chunki asal birinchidan ham semirtirishga olib keladi, ikkinchidan allergiya holatlariga olib keladi. Uni foydasi ham bor, o'ziga yarasha mana shu holatlari ham bor. Shuning uchun asalni 5-10 gramm bir kunlik me'yor, uni oshib ketmaslik kerak. Endi faqat koronavirus davrida emas, uni hamma vaqt biz aytib turganmiz. Bu kirish kerak kundalik ratsionga. Isitmani tushiruvchi meva va sabzavotlar haqida ma'lumot bersangiz. Endi isitma tushiruvchi sabzavot mevalar haqida gapirganimizda, xol mevalarda birinchi biz ko'z oldimiz keltiramiz malinani. Mana hozir vitamin C dedik, vitamin C ga boy bo'lgan mahsulotlardan sitruslar, ya'ni limon. Biz har kuni limon, bitta limonni bir kunlik me'yor qilib olishimiz kerak. U limonni kesib-kesib ko'z oldingiz keltiring, ertalab kesasiz-ku. Ozgina choyga solasiz. Choysiz achchiq bo'lish kerak emas. Undan tashqari mana shu limonni kesib-kesib, bir kunda 1,5-2 litr suv har bir inson iste'mol qilish kerak. Mana shu suvga shu limonni tashlab qo'yishimiz kerak. Va bu bizda mana shu ham shamollashni oldini oladi, undan tashqari profilaktika kasalga duchor bo'lgan insonni ham shu kasaldan tez chiqib ketishiga yordam beradi. Demak, malina, qulupnay vareniyalar bordir. Undan ham, undan tashqari namatak, mana marhamat choy ichilsin namatakdan. Shunga o'xshash bizda o'tlarimiz ko'p. Ulardan choy qilib iste'mol qilish mumkin. Tushunarli. Hozir kelayotgan savollarimizda bolalar bilan bog'liq savollar ham bor ekan. Ayni vaqtda bizda hozir Zoom platformasi orqali shifokorimiz bog'lanib turibdilar. Dilnozaxon Abdurahmonova bog'lanayaptilar. Bolalar bilan bog'liq savollarni. Assalomu alaykum Dilnozaxon, bizni eshityapsizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, eshityapman. Assalomu alaykum. Rahmat sizga. Pediatriya bilan bog'liq savollarni sizga beramiz. Avval ham Dilnozaxon bilan bog'langanmiz Zoom platformasi orqali jonli efirimizda. Unda o'sha KAL markazida, o'sha qo'ng'iroqlar markazidagi jarayonlar, avvalgi o'sha koronavirus bilan bog'liq
jarayonlar haqida gaplashganmiz. Bugun esa bevosita savollarga, tomoshabinlarimizdan kelayotgan savollarni beraman, maylimi? Demak, savol kelgan, bolalarga niqob taqish, necha yoshli bolalarga taqish zarur, necha yoshdan boshlab deb savol beryaptilar. Bolalarga o'zi ona asosan birinchi o'rinda, bolani onasi birinchi o'rinda kontaktda bo'ladi. Bolani iloji boricha aholi ko'p joyga olib chiqmaslik tavsiya etiladi. Kichkina bolalarda niqob taqishi noqulayliklarga sabab bo'lishi mumkin, chunki bola olib tashlashga harakat qiladi. Bir yoshdan keyin sekin-asta uni o'ziga qo'yib bersiz, bola omasidan yurishga o'rgangan bo'ladi. Lekin boshida ona bolani burniga o'sha oddiy oksalinoviy maz bo'lsa ham burnini ichiga surib qo'yib yoki dokani va yuziga to'liq doka bilan yopib qo'ysa ham bo'ladi. Chunki niqob va o'zini taqib yurish onaga noqulaylik tug'diradi. Agar emizikli bola bo'ladigan bo'lsa, bunaqa holatlarda onali emizayotgan vaqtida, bolani ona suti bilan boqayotgan vaqtda ham ona o'zi niqob taqishi tavsiya etiladi. Agar oilasida shu kasallik bilan kasallanganlar bo'lsa, iloji boricha bolani shu xonaga kirgizmaslikka harakat qilish va kattalarni o'zi ham niqob bilan bolani orasidagi masofani saqlashni tavsiya etiladi. Endi shunda necha yoshdan boshlab ko'chaga olib chiqqanda yoki o'sha aylanishga, sayrga olib chiqqan paytda necha yoshdan boshlab unga doimiy niqob taqish majburiy bo'ladi? Majburiy o'zi kichkina yoshdagi bolalarda taqish noqulaylik tug'diradi. Bir yoshdan keyin bola ancha yurib o'zini tiklab olgan holatda bo'ladi. Bolada shunda bir yoshdan keyin mana ko'chada yuradigan paytlarida taqsiz bo'ladi. Ko'taradigan paytda yoningizda odam bilan muloqotda bo'ladigan bo'lsa, dokani ichi bo'lmasa yuzi bilan dokaga yopib qo'ysa, mana qo'lda ko'tariladi-ku bola. Qo'lda yurgida qilib qo'lda ko'tariladi. Shunaqa vaqtlarda bolani yuziga doka yopish tavsiya etiladi. Faqat u dokani qanday bizni almashtirib turadigan bo'lsa, ularda ham ozgina namlangan holatda doka bo'lishi va uni har 2 soatda almashtirishimiz tavsiya etiladi. Agar jamoat joylarida bo'lsa. Tushunarli, rahmat. Men qo'shimcha qilmoqchi edim. Bog'cha yoshdagi bolalar himoz taqib yurish kerak. Bog'chaga boradi 3 yoshdan keyin, to'g'rimi? 3, 4, 5 va ota-ona bolaga tushuntirish kerak. Agar bola tushunsa, o'zi himoyalanib, o'zi taqadi. Chunki televizorda mana turli xil hozir reklamalar ko'rilmoqda, to'g'rimi? Qachon qo'lni yuvish, qachon mana shu maskalarni taqish va hokazo. Shuning uchun bolalarga ko'rsatib, o'rgatib turish kerak. Va bog'cha yoshdagi bolalarimizni hammasi buni taqish kerak. Albatta, maktab yoshdagi bolalar ham. Tushunarli. Tomoshabinlarimizga eslatib o'tmoqchiman, ba'zi savollarda dorilar bilan bog'liq, o'sha dori aynan dorilar bilan bog'liq savollar kelyapti. Bu dorilar hammaga har xil ta'sir qilgani uchun, hammani organizmi har xil bo'lgani uchun, endi ko'rsatuvlarimiz jarayonida shuni tushundik biz ham, hammaga har xil bo'lgani uchun dorilarni aynan ommaviy tarzda televizor orqali e'lon qilishimiz baribir noqulay, shuning uchun amaliyot shifokoringizga, poliklinikangizga murojaat qilganingiz ma'qul. Keyingi savol, o'g'lim 14 yoshda, tana harorati normal darajada, tam va hid bilishi yo'qolgan, lekin qanday davo chorasini qo'llasam bo'ladi, deyaptilar. Men buni yetarli edim, keyinchalik yana davom ettiradilar, juda ko'p hozir bu borada ijtimoiy tarmoqlarda ham yozib borishmoqda, ko'p shifokorlar bilan muloqotdamiz, tam hid yo'qotish hozir kunda butun dunyo ham yetib turibdi, bu koronavirusni birinchi belgisi. Asosiy belgilardan tam ketni yo'qotilish. Demak, shunaqa ekan, albatta shifokorga murojaat qilish kerak. Kerak bo'lsa, o'sha koronavirusga topshirish kerak, o'zining qonini. Shuning orqali bilsa bo'lib qolmas. Masalan, bularni murojaat qilish kerak. Albatta bo'lish shart. Tushunarli. Koronavirus bilan bog'liq bo'lmagan savollar ham ba'zilari keladi, ularni ham beramiz. Assalomu alaykum. Mening ismim Fattohjon. Savolim: tomoq og'rig'ini davolashda xalq davolidan qanday foydalanish kerak? Javob uchun rahmat, deyaptilar. Endi qaymaqal qachon tomoq kasal bo'ldi? Masalan, sovuq suv ichibmi yoki ba'zi bir holatlarda mana marojniy ko'p yeyishadi, mana kuz kirib keldi, endi marojniylarni yeyishlarini ham kamaytirish kerak. Lekin shuni ba'zi birlar xohlaydi. Yoki sovuqda qolib ketdimi, to'g'rimi? Shunda tomoqda og'rish holatlari bo'ladi. Shuning uchun albatta tomoqni qachon, nimadan og'riq paydo bo'lganligini bilish kerak. Sabab degan so'z bor. Shifokor bilan bilishi kerak. Endi masalan, men buni kak shifokor emas, o'zim aytishim mumkin. Mana o'zimda ham tomoq og'riq qilganda, ko'pincha oddiy qaynagan suvga bitta choy qoshiqda tuz va ozgina chayni soda va tomchilab yot.
Шуны яхшлап аралаштырып, томогым чайып тураман. Айнықса кечқұрын ятыштанам алдын. Бұрыны ем чайып тураман. Тузны узы біленам су таярлап чайып тұршам, жеда фойдали. Бұл мана шу касалікні олады, бұнан тез чықып кетшіке ярдан берады. Вируслар, микроблар ам қолады чықып кетады. Енді шпокорларымызам, албатты қошымча, дорлар хам берішлеге мүмкін. Томчы дорлар жеда көпсады, шпокорге учраш шарт. Шынарлы, яна бір савар келген. Акмал Джон, мен, мен COVID білен кәсәлләндім, асоратлары йоқ. 5 күн лечение алдым. Өзімні яқшы қыз қылыпман, өзімні алақыда карантин қылгенман. Яны алақыда шарайтты. Екенлер, үйдегілерге юқшы мүмкін мі? Юқмаслығы үшін неме қылшымыз керек? Яна құд үшінгі оқшы саваллар келеді. Коронавирус білен бір айлада кемдір кәсәлленген болса, оша айла азалары хаммасы бәрі-бір коронавирус болады мі? Деген саваллар көп келеді. Енді біләсімі, агар айлада кемдір кәсәл болса, әлбәтті хаммасы болады. Чүнкі мүхит бітті. Біріншіден хова орқалы отады. Қанчы маска тұрсайын, бошқа тұрсайын, бәрі-бір бітті. Қанчы қошықлар, пұчоғылар, өке тарелкалар дойым, Аллахыда қылынсын дейіләді шоқ олады. Лекен бәрі-бір үйқұш мүмкін. Мұнан чықып кетші қиын. Шыны үшін біле дойыма шфакор назорады болшы керей. Ва мұна шу касаліктан чықып кетші үшін керайлы антивирусларын ічіп тұрш керей, керайлы витаминлар білен организмны бойты борш керей, иммунитетін юғарлаштыр борш керей. Хатта иммунитетін юғарлаштыр борганда, бұ касалік бұгандым организм тез чықып кетады. Мұнға жүйді кәтті қамет беріш керей. Бұны үшін шфакорлы білен дойыма мұлақатты болшы керей. Бойы кеткенімізді ке витамин А, Д, Е-ларыны, бойы мақсулатларыны, витамин Д, витаминларыны олып, ішіп үйіртұрш керей қар күні. Түнәрлі, қазір сауалар көп. Үмін, бір қыл сауалар, екі үші жауап берілген, малымат берілген гәплерге үші сауалар кеп түші әдім. Мәне шыларды үміліаштыры алыш үшін бұрас танафус елан қылсек. Ділназахан, бізден үзілмейсіз. Сізге ем бағылық, педиатрия білен бағылық, балылар білен сауалар оладыген бұса, сізге мұражат қыламыз. Хазір есе 2 дақиқалық танафус елан қыламыз. Махалла телеканалда коронавирус білен бағылық болген COVID-19 көрсатуымыз давам етады. Еслатып отамыз, қар күні Душанбадан жұма күнге қадар бізге коронавирус білен бағылық халатларыңыз, жарайонлар болса, саваллар ва мұражатлар білен мұражат қылышыңыз мүмкін. Біз сіздің мұражатларыңызге, саваларыңызге жауап алышке харагет қыламыз. Еслатып отаман, бүгінгі мейхманымыз Ташкент Тибиот Академиясы, оқатланыш гигиенасы кафедрасы профессоры, тибиот фанлары докторы Гули Шайхова. Тамашабинларымызға еслатып отмақшымын, асосан бүгінгі саваларыңызны оқатланыш гигиенасы бойынша, оқатланыш рационлары бойынша берішіңізні сұраймыз. Чүнкі қар күні тибиотның түрлі йоналыштағы мұтахасыларын тәкліп еткеніміз үшін мұтахасымызға берадыген, мұтахасыплен бағылық боладыген савалары йоллашыңыз мүмкін. Ва қошымча рәвішті бізге қазір Zoom платформасы арқалы педиатр шифокорымыз бағланып тұрдылар. Балаларда бұл жарайонлар бағылық саваларына қам йоллашыңыз мүмкін. Гүліопа, мана бұл карантин бошланген вақытта, март айларыда бір қаттық ұша халатлар, ұша пандемия халаты, тахлике халатлары болды да, айрым мақсулатларға нисбатан ішаншызлік пайда болды. Масалан, ұша пайты, хеч кім банан емей қойды, тоғыр ма? Қытайдан кіріп келген екен бұл вирус, банан асосан Қытайдан келеді бізге, банан еш мүмкін мәсеген, банан нарқылары түшіп еткен вақытлары ең болды, банандан юқаркен деген халатлар болды. Кен ұша пайтты, сарымсақ пиязны нарқылары көтарылып кеткен вақыты болды. Сарымсақ пияз бұны алдыны аларкен деп, жүді нарқылары кейін, көкетлерін нарқылары көпайып кеткен халатлары болды. Бұл қанчалік, банан, сарымсақ пияз, көкетлер, бұл қанчалік ақиқатқа яқын? Білесіз ме, ұмағанда хам мақсулатыны өзіге хас пайдасы бар. Бұ әткен үшті мақсулат дейзім, чем зарары ек, хамас файдалі. Бананге кегенді, бұ жүдем нотуыры фікір етілді, бізі ем көп мұрожат қылышты. Мұтахасыларге бізі еттік, бананда еч қанды ем мақсулат ек. Бананды хамы вақ тешіріп кірілады. Хабір мақсулат бізі кіріп кегенді республикаге, әлбәтті бұлар тешіруді өтшады. Ва кейін рұқсат берілады. Бұны таркибі керейлі болген хам мақсулатларына ең
asosiysi bu uglevodga boy mahsulot. Ikkinchidan bu vitamin C boy, unda vitamin A D-lari ham bor bananda. Hamma vitaminlar bor. Shuning uchun banan bizga kerak. Har bir insonga bir kunda, ayniqsa katta yoshdagilarga ham bir kunda bitta banan iste'mol qilishni tavsiya etgan bo'lar edik. Bundan semirmaydi ham va hamda ichak faoliyatini ham yaxshi qiladi. Endi sarimsoq piyozga kelganimizda, bu sarimsoq piyoz hamma vaqt bizga kerak. Sarimsoq piyozni xom holatda, albatta ba'zi birlar achchig'ini yolmay suvda yuvib yuborishadi. Achchig'i bo'lsa yana ham yaxshi. Buni biz iste'mol qilib turishimiz kerak. Chunki mana hozir qish fasli, kuz fasli, qish fasli boshlanadi. Kunlar sovib ketganda shamollash holati bo'ladi. Shamollashni oldini olishda ham kerak. Kechidan gripp kasalini oldini olishda ham kerak. Siz aytganingizdek, koronavirusni oldini olishda va viruslarni o'ldirishda piyoz birinchi o'rinda turadi. Va albatta ham simirishni ham oldini oladi. Shuning uchun biz har kun bitta piyozni yeyishimiz kerak. Mayda qilib to'g'rab ovqat bilan birgalikda iste'mol qilishimiz kerak. Yana mana shu piyozni foydasidan biri yog'li mahsulotlar bizda ko'p iste'mol qilinadi. Biz hamma vaqt gapirib turibmiz, shu yog'li mahsulotlarni biz kamaytirishimiz kerak. Hamma vaqt mana shu pandemiya davridan bo'lishdan qat'iy nazar, yurak qon tomir kasalida ham, qand diabet kasalida ham, simirishni oldini olishda ham bizda yog'li mahsulotlar kamayish kerak. Bir kunlik me'yori 50-70 grammdan oshib ketmasligi kerak. Mana shu yog'ni yoniga bo'yiga yetganimizdagi piyozni qo'shsangiz, piyoz yoniga pomidor bodinglar bilan salat qilib iste'mol qiling. Qanchalik foyda? Bizning organizmni ham tozalab boradi, aytganingizdek, hamma virus, mikrob, bakteriyalardan. Va ikkinchidan ovqatni hazm qildiradi, immunitetimizni yuqorilashtiradi. Piyoz immunitetni yuqorilashtiradigan birinchi mahsulotlardan biri. Va uchinchi mahsulot bu ko'katlar. Ko'katlar, demak, ko'katlarimiz kashnich, ukrop, ko'k piyoz. Bular hamma vaqt bizning stolimizda turishi kerak. Har kun ko'k piyozni chiroyli qilib, kichkina qilib ayollarimiz stolga qo'ysin, kashnich ukroplarni mayda qilib to'g'rab qo'ysin, ovqatga solinadi, quyuq ovqatga ham, suyuq ovqatga ham. Bular hammasi fitonsidlar guruhiga kiradi. Fitonsid deganimiz bu organizmga kirib keladigan viruslar, mikroblar, bakteriyalarni o'ldiradigan xususiyatda bor mahsulotlar. Demak, bularni biz har kuni iste'mol qilishimiz kerak. Demak, bu uchta mahsulotdan biz nima desak bo'ladi, yo'q qilishimiz kerak emas. Bular ham vaqt sovimizda turish kerak. Bularda faqat foyda. Tushunarli. Yana bir savol bor ekan, homiladorlik bo'yicha menimcha Dilnozaxon javob beradilar bu savolimizga. Men 2,5 oylik homiladorman, hid bilmayapman. 2 kun 37.2-37.5 isitma oldim. 5 kunlik antibiotiklar oldim. Antibiotiklar olgan ekanlar, dorilar ichyapman, lekin nafasim qisganga o'xshayapti. Umuman quvvatim yo'q, deyaptilar. Bu holatda nima qilishlari kerak? Va bu holatga tashxis qo'yib bersangiz. Agar ayol kishida 2,5 oylik homilador bo'ladigan bo'lsa, bu ayol ko'proq suyuqlik ichishlari kerak birinchi o'rinda. Chunki antibiotiklarni o'zi ham homilaga zararli ta'sirlari bor. Shuning uchun ayolda mana 5 kunlik ichimliklarni olib o'tdilar, ham dorilarni qo'llab o'tdilar. Endi bu yog'iga ovqatlanish rejimiga rioya qilib, kerak vaqtda kerakli suyuqlikni ichib, yaxshi o'zlariga kerakli mana dam oladigan vaqtda damlarini olib, o'zlarini rejimini to'g'rilab olsalar, sekin chiqib ketishlari oson bo'ladi. Yana qo'shimcha dorilar ularga mana hozir aytayotganlarga ko'ra boshqa tavsiya etmaymiz, chunki homilador 2 oylik. Chunki onada 3 oygacha bo'lgan vaqtda bolani har bitta to'chqalari, bolani yurak sistemasi, qon tomir, hamma organlar sekin-sekin rivojlanishni boshlaydi. 3 oyda to'liq rivojlanib bo'ladi. Mana shu vaqt oralig'ida ona qanaqadir yod jism, har xil manba tashqaridan kirayotgan onaga har xil manba dorilar, shular zarar ta'siri ortib boradi. Shuning uchun bunaqa vaqtda iloji boricha dorini kam ishlatishi va tabiiy narsalarni qo'llash tavsiya etiladi. Tushunarli. Yana bir nechta savollar kelyapti. Shu savollarni umumiylashtirib beraman. Bir nechta yurtdoshlarimizdan kelgan savol. O'g'lim yo'talyapti, yo'tali bor yoki o'sha tomog'i bo'g'ilyapti degan savollar. Umuman olganda bu savolga avval ham bir nechta marta javob berganmiz. Baribir yurtdoshlarimizdan kelganligi uchun javob berishimiz kerak. Yo'talni farqini ham tushuntirib bersangiz. Yosh bolalarda aynan koronavirusning yo'tali yoki grippning yo'talini farqini tushuntirib bersangiz. O'zi yo'tal bu aniq mana bitta kasalda bitta yo'talni aniq ajratib olish juda ham qiyin hisoblanadi. Mana ko'p yo'tal, boshqa ko'p lushlar bor. Ularda yo'tal prizla bilan o'zi ketma-ket rivojlanadigan bo'ladi. Lekin koronavirusda biz bilamiz quruq, qichishib, achishadigan yo'tal hosil bo'ladi.
bolada mana gripp bilan boshlangan bo'lsa, chunki mana burni bitishi bilan, burnida yallig'lanish bo'lganda keyin nima qiladi? Burni sekin astalik bilan bola uni har doim tozalash bilmaydi kichkina bola ayniqsa. U sekin orqadan oqib tushishi boshlaydi tomoqda. Va tomoqda bo'g'ilib, shu yerda yiringlagan keyin balg'amli yo'tal boshlanadi. Ajratib olishimiz qiyinligini uchun biz nima qilamiz? Mana birinchi yo'tal boshlandimi? Birinchi o'rinda choy ishtasi etiladi. Oddiy mana o'zimizni mochichi yoki bo'lmasam nimada ramashkada protsedinda oddiy usulda yana hozir namoza etib o'tganlaridek tuzli suvda bo'lsa ham chayib, hech bo'lmasa o'sha yallig'lanayotgan joy ustini biz tozalasak, u qonga so'rilib, qonga o'tib ketmasdan biz tezroq oldini olgan bo'lamiz. Yo'tal boshlandimi? Birinchi o'rinda ona uyda chayib, kerakli muolajalar qiladi. Shunda ham yaxshi effekt bo'lmasa, keyin mana shifokorga o'zi kerakli nima lor shifokorlari bor, ularga murojaat etiladi. Tushunarli. Gulya opa, ijtimoiy tarmoqda tarqalgan bir audio xabar bor edi. Hozir ko'rsatuvdan biroz oldin bu xabarni o'zim eshitib qoldimda, keyin tayyorlashga harakat qildik, tayyorlashga ulgurmadik, shuning uchun ma'nosini aytib berishga harakat qilaman. Sarimsoq piyozni qovurib dedi, dumba yog'i bilan sarimsoq piyozni qovurib, mana shuni iste'mol qildim. Mana shu umuman viruslarni yo'qotish uchun juda katta foyda ekan degan ijtimoiy tarmoqda bir ovozli xabarni eshitib qoldim. Bu qanchalik haqiqat? Demak, sarimsoq piyoz qovurilgan, to'g'rimi? Sarimsoq piyoz dumba yog'ida qovurilgan. Ha, dumba yog'ida qovurilgan va unga nima qo'shilgan yana? Uni shunday iste'mol qilishgan. Shuni birgalikda iste'mol qilishgan. Endi umaganda dumba qovurilganda jizza bo'ladi, to'g'rimi? Shunday. Bu jizzani nima qilib iste'mol qilamiz? Endi albatta bu jizza bu yog'li mahsulot. Buni yaxshi bilishimiz kerak. Endi immunitetni yuqorilashtiriladigan deb tavsiya eta olmaymiz, lekin bizga kuch quvvat beradigan, energiya beradigan mahsulot. Endi uni piyoz bilan albatta mana dumba o'zi pishirildimi, xom holatdagi piyoz qo'shib iste'mol qilsinlar. Qovurmasinlar. Qovurilgan hali yog' ustiga piyoz, sarimsoq piyoz deganimiz aka. Bu yerda uni foydasi ko'proq. Chunki qovurilgandan so'ng piyozni kerakli vitamin C'si yo'qoladi. Har bitta mahsulot suvda tushdimi, xom holatdagi mahsulot qaynatildimi yoki qovurildimi, u yerda vitaminlar yo'qib ketadi. Bizning ko'k piyozimiz vitamin C'ga boy bo'lgan mahsulot. Unda umuman yo'qolib ketadi. Endi shuning uchun foyda keltirar ekan, menga foydali ekan deb iste'mol qiladigan deb men tavsiya bera olmayman. Men tavsiya berardim, jizza nima o'zim yaxshi ko'raman, lekin yog'li o'lchab iste'mol qilaman. Ortiqchasi mumkin emas bizaga. Xolesterin ko'paytiradi qon tomirlarimizda. Shuning uchun buni yog' jizza yaxshilab qizarib qovurilsin va ustiga boyga ko'k piyoz emas, sarimsoq piyozimiz, oq piyozimiz yaxshilab to'g'ralib ustiga qo'yilsin va birgalikda iste'mol qilinsin. Endi tuz ham qo'shib deymiz, lekin hozir tuzga juda ko'p hozirgi kunda nazariyalar ishlab chiqarilgan, tuzni kam iste'mol qilish bo'yicha, shuning uchun tuz ham qo'shib iste'mol qiling deb deya olmayman. O'zini iste'mol qilsa, mana sizga immunitetni yuqorilashtiradigan mahsulot. Tushunarli. Bu savolni tayyorlab ulgurmadik deb aytdim. Hozir tayyorlab ulgurgan yana bir audio savol bor. Rejissyorlarimiz agar tayyor bo'lsa, audio savol kelgan. Mana shuni ham eshitsak, shu savolga javob berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Mening savolim quyidagicha. Men o'zimda birinchi kun butun tana a'zolarim, muskullarim, umurtqa pog'onamda, oyog'imda kuchli og'riq his qildim. Keyin oila a'zolarimda xuddi shunday og'riq, isitma, ta'm hid sezmaslik holati bo'lgani uchun test topshirildi. Ikkalamizda ham koronavirus aniqlandi. Xudoga shukr, hozir yaxshimiz. Ko'pchilik bilan gaplashsam, bir kun isitma chiqyapti. Hid ta'm sezishni yo'qotdik xolos deyapti. Boshqa og'riqlarni boshdan kechirmayapti. Burun bitishi, grippga o'xshagan bir kasallik bilinmayapti. Doktorlarga murojaat qilishmayapti. Bu koronavirusni turimi yoki bu insonlarni immunitetiga qarab ta'sir qilishimi? Men de shifokor bo'lmasam, men javob berishga harakat qilaman. Men endi ovqatlanish sohasida asosan bevosita kasallar bilan ishlamayman. Lekin hozirgi aytgan nima desak bo'ladi, ko'rsatmalari bu koronavirus ko'rsatmalari. Bundan tashqari test ham mana to'g'ri chiqibdi koronavirusga. Shuning uchun agar insonlarda mana shunaqa holat bo'lsa, birinchidan ular shifokorga murojaat qilishlari kerak. O'zboshimchalik qilib davolash hech mumkin emas. Mana shu o'zboshimchalik qilib davolanganlarni ham ko'rib turib, biz og'ir holatda kelib, yomon holat bilan tugamoqda bu kasallar. Shundan tashqari boyaga aytganimizdagi immunitetni yuqorilashtirib borish kerak.
керекли махсулотларын истимол кылып, саулам турмуш тарзыга рая кылыш керек. Ва кант истима көтөрүлдүмү, мына шу тамхит жоголдумы, ютал башландымы, шифокорго мурожаат кылыш керек. Азыркы күндө ар бир нима десек болот, жашоочунун ошо жойда поликлиникаларында биз аны шифокорлорубуз эртеги кеч турушупту, ойлоп турушупту. Кайсы касал келади, кандай келади ва кандай. Улар коронавирусны азыркы күндө даволашны жүдө жакшы билишади. Бу борода жүдө көп мусак болот. Уларга хамма нерсе назарелер келип турупту. Органышмакты хам билишади. Бу алдыңкы халат эмес. Азыр тибиот анча жогорулашты. Бу бизде эмес, бу бүтүн дүйнөдө болуп халат. Дүйнөдө хам мына тибиот ходиблары хамма үчүн органып барышмакты бу касалликке, бурдан келген касалликке. Торома, но что мы задаем на какие Европа да кушили до петалмиемся, бухама дуньяда органы келиоткен, мы нашу халат, ва янги дорларам шлепчкарл махта, янг усуллархам шлепчкарл махта, ва бзадем булар бие васта холанал махта. Чунарли, вақти мы сигаралингиалиги учун келген саволарни окубатаман кыска-кыска жооп берсеңиз, агар сиз жооп берсеңиз, ам ёки амалиятчы врачымыз жооп берсеңиз, мен 4 күн истима кылдым. 37.5 ва 39 истима кылдым. Ва көкрөк кафасымда ооруу бар. Бир хафта болду. Лекин энди истима жок. Өпкөдө ооруу бар лекин. Хит сезмейапман. Бу ковидми дептилер. Лекин тестте чыкмаптылар. Тестте коронавирус аныкланмапты. Демак улар шомолгонлар. Грипп. Гриптен ям жогору температура, 39 температура бу гриптен. А коронавирус 37-38, ондан жогору эмес. Ондан ташкары тан билмаслик болмаган уларда, тууруму? Бурун бүтүп калышлары болгонбу? Бурун бүтүшлөр хакында эч нима демептилер? Демак, факат нима? Жогору температура болгон ва өпкө шомолдашы. Өпкө кысышы бар. Өпкө кысышы болгон. Энди бунда албетте өпкөнү текшериш керек. Азыр күндө бизде аппаратлар көп. Ирмастан барып текшерсинлер. Ундан ташкары мына тест чыкмапты, демак улар коронавирус болмогонлар. Лекин баарыбир профилактика алдын алып коюш керек ва текшериш керек. Ва шифокор менен мулакатта болуш керек. Түшүнүрлү. Амалиятчы врач сыфатында Дилноза ханымга азыр бир сабабы бар экен. Ассалому алейкум. Мен COVID-19 менен COVID-19га дуч келдим. МСКТ кылдырдым. 10% поражение бар деди. Кейін 15 күн дауаландым, яқшы болдым, лекен хазыргече көкірек қафасымда ауырық бар. Бұл қанча кече дауам етеді, дептілер. Мәніш көкірек қафасындағы ауырық. Бұл ауырықлы, қарбетті белгілі, қамма адамды индивидуалды рәвішті кечеді. Кімінеді дұр бір ай кечеді, кімінеді дұр вақли мәні. Үші 14 күн ішіді, түзәліп кеткенді, үші 10 күн ішінеден кейіні, яқшы болып кеткен халатлы болған. Бұланы шы көкірек қафасындағы ауырлары башқа яна қошымчы дарылы үліге тәпсия етілмейді. Әгер ауырық күчейсі, ауырық қаракетті пайда болатыкен болса, бұл неврологический ауырған болушы мүмкін. Бұныққа халатты ол невропатологқа көрішілер керек. Айо ауырық құтты алдыңгі деймәні, COVID болген пайдыңгі деге ауырық болы деген болса, ол секен астали бұлан юқалып кетеді. Фақат ұлы өзлеріні асырасырлы, чүнкі яны қайты болып қалышылары иқтималығы бар. Бұл кесәрлі енді органы барылғатты бұзады. Мәні секен астали бұлан белгілері яны органы барылғатты. Түшінәрлі, рахмат. Коронавирус бұлан бағылық сауаларыңыз, мұражатларыңыздың айрымлары ба қайсыздыр маузуларға бағылықлары ұқылмаген болса, бұның үшін біз ұзыр сөреміз ба бұл сауаларыңызге айнан шу сауханың мұтахасы келгенде албатты жауап берішке харакет қыламыз. Гүліпі, көрсетуімізге тәшрифіңіз үшін, мұман сауаларыңыз, тәшқысыларыңыз, қоласыларыңыз үшін сізге кәтті рахмат. Дилноза хан, сізге әмі рахмат. Кейінгі көрсетуларды ем, мәні шында сауалар боладыген болса, сіздің сауханыңызге бағылық сауалар боладыген болса, сізге мұражат қыламыз. Тамашабинларымызге естіліп отмақшымыз. Har kuni soat 17:00 da dushanbadan juma kunga qadar bizni Mahalla telekanalida jonli efirda kuzatishingiz mumkin. Mutaxassislarni taklif qilgan holda sizning koronavirus bilan bog'liq holatlaringizdagi savollar va murojaatlaringizga javob berishga harakat qilamiz. Eng muhimi o'zingizni ehtiyot qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.